Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Yana bir sidra gulimni ko'rsatgim keldi. Mana hammasi g'unchalab yotibdi. Мелкий xrizantemalar, мелкий. Kech bo'lsa ham tolgulim g'unchaladi. Bu qizili, mana bunisi oqi. Bu mana arma gulim. Bu yil tepasidan suv dush tushganiga baylari katta-katta bo'lib ketdi. Juda katta. Mashinaga sig'maydi, bir joyga olib boraman desam. Mana yana bittasi. Ofislarga kerak bo'lsa kelinglar. Yana g'uncha bay chiqaryapti. Mana bitta mana maydasi. Mana yana bittasi. O'sha tepasidan suv tushsa bayi katta bo'laverar ekanda. Bu faqat tagidan suv ichgan. Bitta yana ikkita mana. Mana. Mana bitta yana bittasi. Xohlovchilar kelaveringlar. Beraman. Gullarimni to'ylarga oldim. Sizlarga ko'rsatmadim qizlar. Bilasizlar o'zinglar nimalar solishni. Mana. Universalniy to'r soldim. Otlarni bilmayman deb dorilarni. Mana bunaqa gullarni mana bunaqa to'yaga ekib qo'ydim mana. Mana bu yerda ham mana shu gul rosa yaxshi gul ekan. Toza havoni tozalar ekan. O'yga qo'ysa. Juda-juda tozalar ekan havoni. Mana men bilan endi ichkariga olib kirsam gullaydi bular. Yozim bilan dam olishdi. Mana shu nechta gul 7 ta tuvay bo'ldi. Bitta tuvayda siqilib yotuvdi. Qarang, mana 7 ta tuvay qildim. Chiroyli. Baylarni. Mana buchi urug'dan ko'payar ekan. O'rtoqlar, urug'ini olaman. Men bu haligi rayhonga o'xshab tepasini chimchilab olib tashlayman-da, keyin bilib qoldim. Voy, bu urug'idan ko'paytirsa bo'lar ekan. Deb urug'ini olmadim endi. Hozir pishib qoladi, xudo xolasa. Keyin ko'paytiramiz. Mana gullarim chaman-chaman ochilib yotishibdi. Lekin огород tozalash kerak. Gulxonani tozalash kerak. Mana rayhonlarni uzib, baylarini olib olish kerak. Kuzda yana bir yashnaydi gullar. Qizlar bularni endi hammasini yig'ishtirish kerak. Gulxonamni tozalash kerak. Hammasini tozalaganimdan keyin yana bir ko'rsataman. Mana bu arma gullichi yaqinda ko'chiruvdi. Shunda ildizidan qanaqa qilib ko'paytirishni ko'rsataman. Ildizidancha oson ko'payadi. Kelinglar, beraman arma guldan. Mana bu gulimga hali uhud qilmadim. Buni ham hovliga olib chiqib, telarini ozuqalab berib qarashim kerak. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, yaxshi kunlarda ko'rishaylik.